Olimpiya o'yinlarida xitoylik konkida uchuvchi ayyorlik qildi. Yan Jinzu poyga paytida hammani aldadi. Gap shundaki, ommaviy startlarda sportchilar yugurishni sekin boshlaydilar va kuchlarini tejaydilar. Bu aksioma. Yan buni bilardi. Unda reja tug'ildi. Agar startda yulqinib, hammadan o'zib ketib, poygani oxiriga o'tib olsamchi? Xuddi shunday ham qildi. Davrada oldinga chiqib, oxirgi ishtirokchi bilan yonma-yon turdi. Go'yo u hali ham oxirida. Vizual jihatdan u hali ham outsiderga o'xshardi. Lekin amalda u allaqachon yetakchi edi. Ajablanarlisi shundaki, har bir raqib bunga e'tibor bergani yo'q. Chunki ular bolaliklaridan o'rgatilgan o'z strategiyalariga e'tibor qaratishdi. Faqat marraga yetgandagina ular yutqazganliklarini tushunishdi. Natijada Yan o'zini birinchi olimpiya oltinini qo'lga kiritdi. Hayotda ham xuddi shunday. Eng kuchli yoki aqlli bo'lish shart emas. G'alaba qozonish uchun nostandart harakat qilish kifoya. Obuna bo'lishni unutmang.